Men 1 million житель bilan Shimoliy Koreya davlatiga bordim. Xo'p, житель lar, tayyormisizlar? Ha, tayyor emasmisizlar? Bo'lmasam tayyor bo'linglar, tushundinglarmi? Ha, bo'ldi, Shimoliy Koreyaga ham keldik. Endi san kirasan, bor. Bor, kirasan, yo'qsa moslashayman. Bo'ldi, молодец, senga ishonaman, yorasan. Biroq san borasan, tushundingmi? Qizim, osib tashlayman. E, siyib qo'ydingmi, uka? Nima qilyapsan? Bor, tinchgina chichib qo'yasan hozir. E. Дай, kirgizinglar. Пошёл. И дай, Jumong, sen bor. Xo'p. Jumongga ishonamiz, bolalar. O, Jumongga bitta eshikni ochib berishdimi? Ketdik, biz Shimoliy Koreya davlatida yashab qolamiz endi. Xo'sh, bu davlat muncha chiroyli. Ha, bularda armiya juda ham katta. To'g'rimi, Jumong? J. Menga yordam bera olasizmi? Ha, albatta. Mana. Da, lekin LD kanaliga ham obuna bo'ling. Jimoy qilaysan. O, juda ham zo'r oziq-ovqat bormi deyman. Yo'q, bu anaqa-ku, ha, yo'q, portlovchi anaqa kriperli. To'g'rimi? Ja, bu portlab ketadi. Iltimos, yondagi tugmani qarashga ham qo'ymang. Bo'ldi, qaramadim. Shuncha mehnatim. Ha. Xo'p, bu yerga kirsak, endi bo'ladi. Maktab bu. Assalomu alaykum. Пошёл. Ha, bo'ldi, chiqib ketdim, bo'ldi. O! Anu yaramas nubniki-ku bu. Ha, bo'zoq qolasan. Ye. Bo'zoqlarni mamlakatimi bu? Ha, TNT nimadan yasalishni o'rgatyapti. E, jinnimisan? Jinni bo'lib qolibdi bolalar. 2 qo'shib 2 nechi? Xo'p, bo'ldi. Men chiqib yozaymi? De, sen yozasan endi. Bo'ldi. Xo'p, 2 qo'shib 2 67. E, ye, ani portlovchi житель katta. Oppa. Restoran. Yaxshi, restoranga kiramiz, bo'lmasam. Xo'p, juda ham qornim ochib ketdi. Special source. O, juda ham zo'r damlama deyaptimi? Aha. Qani, tabiiy damlamangizdan beringchi, tabiiy deb qo'yibsiz o'zingiz. Keyin bu yoqqa. Vlaq, nima bo'ladi bu? Shoshmang. Yaramas. Senda damlama bormi? De, menda zo'r sut bor. Ha, berchi. Vlaq, nima bo'ladi bu? Shoshma. San to'g'rimi? Yaramaslar. Hadinglardan oshib ketdinglar. Ha, bu yerda типа mutant sifatida anaqalar bor-da, sizlar qarab turasizlar bunga. Ta. Xo'p. Endi qara bu yoqqa. Ha, bo'ldi. Ye, ayg'i yeb qo'yadi hozir bolachani. Давай, qutqaruv qilamiz. Давай. Men shu turgan joyimda tug'ma snayperman-ku, o'zi ota-bobom snayper o'tgan. Opa, ye, tegib ketdi. Ha, bo'pti, uzr, voy, voy, tegib ketdi. Voy. Ha, ketdik, Jimong. Voy, Jimong, yurchi. Bir kechqurungi klubga kirib chiqaylikchi, yurchi. Nimalar bor ekan? Qaraysizlar, житель lar. Xo'p, klub juda ham zo'r. O, Makarena. O, Jumon, nima bo'lib ketdi senga? O'zgarib ketding. Ha, bo'zoq boram bilan gaplash. Nima deyapsan? Ha, suv berasanmi? Давай bo'lmasam. Ye, berma uni. Yo'q, yo'q, yo'q. Ichmang, opa, maslahat. Yo'q, qizsan, yashashga haqli emassan. Xo'p, bo'lmasam, давай. Jumon, bitta mashinada drift qilib ber, mana sen kalt. Ishonaman. Ye. Ko'tingga tiqding-ku. Bu. Ya, chichvarding uka, boshqa mashina bermagan senga. Xo'p, biz bu yerdan tinchgina keta qolamiz, to'g'rimi? Ha, eshikni yopishdimi? Sizlar Shimoliy Koreyaga kirdingiz, lekin chiqolmaysizlar. Nimaga chiqolmaymiz? O'ynashyapti, ha? Yo'qali. Orqangga qara, eldi. Ha, ye. Assalomu alaykum, mana qirollar sizlarga. Boshqa unaqa qilmaymiz. Yo'q, yo'q, bizni qamoqqa tiqib qo'yishdi. Yo'q, bu qamoq emas, prezident yoniga kelyapsiz. Prezident, ha. Пошёл. Ya, suv kelibdimi? Prezident. Ofis, voy. Prezident. Cho'ta. E. Ya, assalomu alaykum, Eldi. Salom, dada. E. Dada dedim sana. Ye, ye. Ye. Nima bo'lgan bu yerda? Ha. Siz meni eslolmayapsizmi? Yo'q, eslolmayapman. Meni 5-6 yil oldin tashlab ketuvdingiz. Yaramas ekansan. Ye. Ha, vaqtida qilding-da, paxtakor. Paxtakor sandasan. Xo'p, bizni qo'yib yuborasan endi. Axir dadangning o'rtog'imiz. Tiqib qo'ydik-ku, juda ham qo'yib yubordi. Eh, bo'pti, biz shu yerda o'tiraveramizda endi. Eh, jinni, shunaqa ham ish qilasanmi? Sizlar ketish xohlaysizlarmi? Да, ketish xohlaymiz. Unda men gapimni eshitinglar. Birinchi o'rinda bitta qiz kerak bo'ladi. Haddingdan oshib ketding, boboy. Hozir sana bitta zo'r ish qilaman-da. Qarab tur, tushundingmi? Mana shu yerda tur, tushundingmi? Hozir zo'r o'rgataman senga. Qaranglar, bizani olib chiqib ketmoqchi. Qochishimizga yordam beryapti. Yaxshi. Xo'p, juda ham zerikib ketdim. Sen ham zerikdingmi? Да, zerikdim. Yaxshi. Ha, sizlar Shimoliy Koreyaga yoqyaptimi? Juda yoqyapti-da, qo'yib yuborsanglar undan-da zo'r bo'lardi. Да. Xo'p, bu yerda ishlashinglar kerak. Ya, dam olayotgan ekan, брат. Sen juda yomonsan. Men shunaqa yomonchaman o'zi. Bolang o'zingga o'xshamadi. Xo'p, bu yerda nima bo'lyapti? Bu yerda bilmayman, kuch sinashyapti menimcha. Да. Xo'p. Nima qilamiz endi bu yerda? Sen tushuntirib bersang yaxshi bo'lardi. Va men shu bilan urushamanmi? Ha, bo'ldi, mana. O, shuncha ovqat. Ko'rdingmi? Halol yutdim men. Bunaqa narsani o'zing qilasan, tushundingmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Chuma-yo, bechora bo'zo. Bechora bo'zocha. Eh, Jimon, bekor keldik-da shu yerga. Да. Yo'q, meni qo'yib yuboringlar, iltimos, iltimos, qo'yib yuboringlar. Iltimos. Seni qo'yib yubormaymiz, tushundingmi? Пошёл. Yo'q, qo'yib yuboringlar. Shu yerda hech qanaqa qilmayapti. Iltimos. Jazolanib birga olib ketadimi? Да, sizlarni ham jazolaylikmi? Yo'q, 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 shart emas. Xo'p, bo'lmasam qara. Ketdi u. Yomon bir ezma cholga o'xshab qolgan ekan o'zi ham borib. Bizaga qurib berilgan uy bu endi. Yo, tualetmi, vannami, tushunib ham bo'lmaydi bor-ku. Ha, bu yerda qochish yo'li bor ekan. What, qochamiz. O, maza qilib cho'milyapman. Iye, tushib ketdi. Iye. Sizlardan yaxshi odamni kutib bo'lmaydi. Juma, nima qilyapsan? Yo'qolinglar. Ha, Jumon, sendan unaqa narsa kutmadim. Ketsak bo'lardi o'sha yerda. Yo'q, Jumon. Birga yotamiz. Iye, Yo'qoli.